Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Doktor Donald G'olib. Bugungi videoda mana Robloxda olyapmiz video. Mana biza bugun cheater bo'lamiz. To'g'rig'i, hacker. Men buni ozgina, birozgina o'ynadim. Uncha ko'p emas, birozgina. Qattigina o'ynadim. Uncha ko'p emas. Voy voy, buncha qo'tyapti bu. Bunaqa qo'chishniki eslolmayman. Ha, bo'ldi, ishlab ketdi ora. Sizlar uchun qochishi mumkin, lekin manga ham qo'tyapti, sizlarga qotayotgan bo'lsa. Agar qotayotgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Yana bir gap, iltimos, obuna bosib qo'yish eslaringdan umuman chiqmasin. Kam 90 ta. 100 ta bo'laveraylik. Keyin ko'proq videolar chiqishi mumkin. 100 ta qilaylik. Hozir nimachi videolar ko'p aytsam, sababi endi 10 kun video ololmayman. 10 kundan keyin kelib video olaman. Chunki joyga ketaman. Shu uchun. Shu saylar kerak, balki tezlik kuchaytiramiz. Keyin 470 ozgina. Bo'ldi. Tezligimizni kuchaytirdik. Cheatermi? Kimga sotamiz? McDonald's amakkami yo iPhone babakkami? Ketdik, iPhone tog'aga sotamiz. Yo man sotmayman, Mac. Ana u Stevecha yomon tez yuguradi. Tepaga. Boboy o'li buncha tez yuguradi. 11 000 taklif qilibdi. Maksimal 13 debdi. Mayli, olamiz, teshib chiqmaydi. Boriga baraka, teshik chiqmaydi. Bular hammasini yig'ishtirib olamiz. Tez yig'ib tashlayapti uni. Tez yig'ib qo'yibdi. Tez yig'ib tashlayapti hammasi. Ya bunaqasi ketmaydi. Kattaroq bo'lishi kerak bunaqadan. Tezlik kuchaytiray. Ey, tezlik kuchaytiraman, ketdim. Ketdim, tezlik kuchaytiraman. Tezlik kuchaytirmasa bo'lmayapti-ku. Bo'ldi. Endi ketdik pilotka. Ko'ramiz, hammasini yig'ishtirib olamiz. Bo'ldi, 800 ta fayl bor manga. 921, 73, 1, 2000 ta, 1000 ta qilib tashlay. Hadi 1000 ta yetadi. Selga boramiz, sotamiz. Ketdik. Ega iPhone amakka sotmaymiz, Nestlega sotamiz, Nestlega. Yo'q, men senga sotmayman. Ha, sotmayman. Ana. Eleven tog'aga sotamiz. Biroq apaqaga. Eleven apaqaga sotamiz. Böyle qulflaymiz ba'zan. Nimacha ba'zan qulflayotganim aytsam, bunga o'g'irlasa ham bo'ladi. Ketdik, bironta bacha o'marib kelamiz. Ana bu bacha o'maramiz. Hech ham bilmasa böyle o'marayotgan. Jiyani bazasini ko'raylikchi. O'marayotganini bilmasa bo'ldi ekan. Nima bo'lsa ham o'marayotganini bilmasa bo'ldi bu jiyan. Ostan unisini uxlatamiz. Tom, ol, qoch. Fayl, ha. Bunga o'zini uxlatsa emas, faylini uxlatsa bo'lar ekan. Tishdan. Faylni uxlatsa bo'lar ekan. Akam hech narsa qilganim yo'q ekan. Hech narsa qilganim yo'q aka. Nimacha menga bunday qaraysiz? O'g'irlaganim yo'q, prosta faylingizni cho'p ketdi. Aka, o'shingizdan qolsin. Deb ketamiz. Zat akani fayllar ketdi. Osmoni fanatlarga akani fayllar. Ketdik, yana boshqasini fayllarni uxlatamiz. Uni jiyanni fayllarni uxlatsangiz, o'qish qoladigan. Mana buni fayllarni uxlatish kerak. Pul ham keladi-ku, sharaq-sharaq. Endi boshqa loho yo'qmi? Bor ekan bitta lohim bo'yi. Qo'l bermagan bu lohimni. Uy, jiyani yana fayllarni uxlatamiz. Jiyani yana ostagina faylchalarni uxlatamiz. Jiyani bachalar fayllarni uxlatamiz. Yana 800 ta fayl olamiz. Durustdan fayl oldik. Ketdik o'ziga. Amak, yo'qol bu yoqdan. Пошёл, пошёл. Tushunding? Tur, yo'qol bu yerdan. Tushding uka. Yo'qol. Tushding uka. Katta qilib bitta joyga. Selga uramizda. Tezlikni kuchaytiramizda. Tezlik kuchamizda. Nesli amaqiga boramiz. Apaga boramiz. Ket ket ket, Nesli apaga boramiz. Nesli. Nesli ama apaga boramiz. Apa kuy bo'ladi ekan. Qanaqa qilib o'tolmaydi-ku? Yo'qolmasangiz sotmayman. O'tolmay turdi-ku. Qana o'tdi? Servis sotib olish kerak. Bitta 3000 talik sotib olay. Ko'p ketadi hech bo'lmasa. 800 talikmi? Bo'ldi, 250 talik. Ketdik selga. 1 2 3 ketdi, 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 ketdi. Uchaman amma tezligim. Tur, chetga boramiz, endi tutolmaydi, 100% tutolmaydi. Yes. Apaqiga sotamiz ekan. 28 mingga ro'za qildirdim. Bo'riga baraka deb. Bo'riga baraka qildimda. 300 ming bor ekan. Servis kattasi. Mingtalik sotaman. Brum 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 o'ntalik sotib olamiz. Bu yoqqa sig'maydimi? Mana bu yoqqa sig'adi. 5 dollarga ochamiz bu yoqni. Bu yoqchi. 10 mingga ochamiz bu yoqni. Yo'ldan qittigini bersam kattaroq joyimiz bor endi. 5 fayllarni olamizda. Olamizda bachani o'maramiz. Tug'ilmagan go'daklarni o'rganamiz. To'g'ri. Jurs. Jiyandan foydalanamiz. Jiyan bilan yomon katta so'qqa qilsa biladi ekan o'zi ham. Ketdik. Urma uchaman, qanotimni qoqaman. 25 ming нормальный. So'qqa. So'qqani so'qqaga urib o'tiramiz. Don boramiz, selga boramiz, tezlik kuchaytiramiz. Apaqima yomon jonim tegdi. 54 ta. Qaysi biri ko'p fayl oladi? Ha, bu 3000 tagina oladi. Bu yomon tez ekan. Apaqa yomon tez ekan. Jonga tegdi, apaqa yomon tez ekan. Ko'proq sotib olish kerak, ko'proq narsa olish kerak. Servis olardi-ku, yo'q, bunaqa olamiz. Servis olish kerak, tez yo'lda tashlaydi. 9000 talik olamiz. Keyin 3000 talik olamiz. Bo'ldi. O'zim buyumga boraman. Ey, yo'qolay. Men yo'qolmayman. Basharam cho'chqaga o'xshaydi, yo'qolaverma. Bo'ldi. 500 ta sig'ay ekan bu. Shuncha fayl. Bu yo'q 2500. Arzongina o'zi fayllarni ko'proq olaylikda. Keyin apaqalarga sotamiz. O'sha fayllarga AFK to'lamiz. Bo'lmasa go AFK. Eshigim ochilibdi. Bular to'lguncha sizlar obuna va like bosishni tez qilinglar, obuna va like bosishni eslaringdan chiqarmanglar, eslaringdan chiqarmanglar. Necha marta aytdi, eslaringdan umuman chiqarmanglar. Obuna va like bosishni. Eng keragi shu layk va obuna. Iltimos, obunacha bosib qo'yinglar. Problema emasku obuna bitta. Tugmacha. Mana 100 ta bo'lib tashlay, 100 ta bo'laylik. Shu ba'zan yopamiz. 3000 ta fayl bor sotamiz. Ketdi. Mana Steve aka endi yetolmayman. Давай, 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 apaqqa yetmasa. O, Snapchatga! Urre, Snapchat! Urre, Snapchat, qalaysan, jigarim? Apaqadan o'tdik ekan. Snapchatga ketdik. Maqsadimizga erishib. Hali 28 ming bor ekan. Bitta bunaqa kabanidan olay. Endi mana bu yoqqa qo'yay. Bu yerni tomon to'ldir. Bu yoqni ochay. Bu yoqni 250, bu yoqni 75. Bu yoqlardan yo'q. 5 mi? Bu yoqlardan ko'proq, ha, 3x berar ekan. Bu yoqlardan 2x berar ekan. Ha, men aytaman, mana bunaqa ko'p deb. Tirs hammasini olamiz. Fayli 2000 ta o'lib ketdi. Ketdik selga uramizda. Snapchat amakimga to'g'amga sotaman Snapchat ketdi. Ketdi Snapchat to'g'amga sotay. Amakim bo'ladi Snapchat. O'sh, bunga ketamiz. Bunga ketamiz. Voy, Snapchat ushlab olaman. Bo'ldi. Yaxshigina pulim bor endi. Mana shuni endi sotamiz. Men endi haqiqiy cheaterman men. Haqiqiy cheater. Unga sotamiz mayli. Apa yig'lamasin. Apa yig'lamasinlar. Sotaylik shu jiyanga apaga. Yana bir gap. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan doktor Donat G'olib bo'lib bugungi videoda mana cheaterlik haqida oldik. Shu uchun hammaga xayr, like, obuna bosib qo'yish eslaringdan chiqmasin. Goodbye. Xayr.